Assalomu alaykum barcha aziz yurtdoshlar, qadrdonlar, salomatmisizlar? Hammalaringga bugungi kirib kelgan muborak Ramazon hayit ayyomi muborak bo'lsin. Navro'z ayyomi muborak bo'lsin. Iloyim Allohim mana shu kunni, shu o'tgan oyni xayr, barakot, ofiyatidan barcha azizlarimizni, oila a'zolari, hamma yaqinlari, xesh va aqrabolari bilan nasibador, bahramand qilsin. Xonadonlaringda yaxshilik kunlar ko'p bo'lsin. Oila, bola chaqa, hamma qarindosh urug'lar bilan hammalaring tinch bo'linglar, salomat bo'linglar. Iloyim yaxshi kuninglar ko'p bo'lsin, to'ylar qilinglar, yurtimiz tinch, xalqimiz boy, omon bo'lsin. Iloyim xizmatda kamarbasta bo'laylik.